O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan 2021-yil paxta yig'im-terim mavsumida bolalar mehnati va majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik bo'yicha milliy monitoringni o'tkazishga oid uslubiyat, aholi bilan qayta aloqa mexanizmi, kasaba uyushmalari inspeksiyalarining vazifalari va tashkiliy texnik masalalar mavzuida onlayn seminar-trening o'tkazildi. So'nggi yillarda barcha sohalarda bo'lgani kabi ijtimoiy mehnat munosabatlarini takomillashtirish, majburiy mehnatning oldini olish, unga yo'l qo'ymaslik, fuqarolarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish yo'nalishlarida ham qator ishlar amalga oshirilmoqda. Yurtimizda odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish yo'nalishlaridagi faoliyatni tizimga solish maqsadida 2020-yilda 19 ta normativ huquqiy hujjat qabul qilindi. Xususan majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik maqsadida O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ma'muriy javobgarlikni kuchaytiruvchi hamda jinoiy javobgarlikni belgilovchi normalar kiritildi. Bolalar mehnati va majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik borasida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan fuqarolik jamiyati institutlari bilan hamkorlikda paxta yig'im-terimi mavsumida terimchilar uchun shart-sharoitlar yaratilishi, mavsum davomida bolalar mehnati va majburiy mehnatdan foydalanmaslik yuzasidan milliy monitoring o'tkazib kelinmoqda. Joriy yilda o'tkaziladigan monitoring jarayonlari o'tgan yillarga nisbatan yanada takomillashtirilgan holda tashkil etiladi. Bu yilgi monitoringimizda bize asosan o'sha kasaba uyushmalarini inspeksiyalarini ham ishchi guruhlar a'zolariga kiritdik. Demak, bizani monitoringimizda ular ham bevosita ishtirok etadi. Bundan tashqari o'sha monitoringimizni sifatli bo'lishi uchun o'sha monitoring guruhi a'zolarini biz maxsus kiyim boshlar bilan ta'minlayapmiz, ya'ni o'sha bosh kiyim, ust kiyim, oyoq kiyimlar bilan va ularga beriladigan planshetlarni ham bu yil yangilab beryapmiz. Milliy monitoring jarayoni 24 sentyabrdan boshlashni rejalashtirganmiz va bu 1 noyabrgacha davom etadi. Monitoring davomida monitoring guruhi ishchi a'zolarimiz o'sha har kuni joylarga chiqqan holda paxta dalalariga yoki bo'lmasa o'sha muassasalarga, korxonalarga borib, o'sha joylardagi holatni o'rganadi. Mazkur seminar treningi aynan milliy monitoring oldidan tashkil etilgan ham bejiz emas. Unda ishtirokchilarga 2021-yil paxta yig'im-terimi mavsumida bolalar mehnati va majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik bo'yicha milliy monitoringni o'tkazishga oid uslubiyat, aholi bilan qayta aloqa mexanizmi va kasaba uyushmalari inspeksiyalarining vazifalari batafsil tushuntirilib, tashkiliy texnik masalalar xususida kelishib olindi. Ishtirokchilar paxta yig'im-terimini tashkil qilish bo'yicha vaqtinchalik tartib va tavsiyalar bilan batafsil tanishtirildi. Shuningdek, paxta terimi atriyatlarida kasaba uyushmasi tashkilotini tuzish, atriyat a'zolarini agrosanoat majmui xodimlari kasaba uyushmasiga vaqtinchalik a'zo qilish hamda jamoa muzokaralarini o'tkazish bo'yicha amalga oshiriladigan ishlar ham batafsil tushuntirib o'tildi. Seminar treningda ta'kidlanganidek, joriy yilda kasaba uyushmalari tomonidan paxta yig'im-terimi mavsumida bolalar mehnati va majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik bo'yicha jamoatchilik nazorati va targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Xususan, mavsum davomida aholi, shuningdek, korxona tashkilot va muassasalar xodimlari o'rtasida keng qamrovli axborot targ'ibot ishlarini olib borish, kasaba uyushmalarining ishonch telefonlari haqida ma'lumot berish maqsadida Xalqaro mehnat tashkilotining 3-chi tomon monitoringi loyihasi bilan hamkorlikda 200 ta banner tayyorlandi va hududlarga yetkazilib, tuman va shahar markazlariga joylashtirildi. Majburiy va bolalar mehnatining oldini olishga qaratilgan 10 ming ta poster tayyorlanib, odam gavjum bo'ladigan joylarga joylashtirilmoqda. Xuddi shu mavzuda tayyorlangan 200 ming ta flyer esa mehnatkashlar hamda aholi vakillariga tarqatilyapti. Ma'lumot berilgandek, terim mavsumida terimchilar xavfsizligi, transport harakati, yong'in xavfsizligi, terimda ishtirok etuvchilarning sog'lig'ini muhofaza qilish, dori-darmon bilan ta'minlash, sanitariya gigiyena talablariga rioya etilishi masalalari doimiy diqqat markazida bo'ladi. Shuningdek, kasaba uyushmalari federatsiyasi qoshida tashkil etilgan aholi bilan qayta aloqa mexanizmi ham tunukun uzluksiz faoliyat olib boradi. Bilamizki, terim davomida olib borilayotgan mehnat munosabatlari oddiy munosabatlardan farqli. Oddiy murojaatlarni biz 15 kunlik yoki 30 kunlik muddatda ko'rib chiqishga huquqimiz bo'ladigan bo'lsa, paxta yig'im-terimi mavsumida kelib tushgan shikoyatlarni 1 kunlik muddatda ko'rib chiqishimiz majburmiz. Chunki bu bevosita terim vaqtida shart-sharoit yaratish, ish haqqini vaqtida to'lab berish bilan bog'liq bo'lgan masala. Chunki terimchilar har doim ham ko'p vaqtga kelmaydi. Terim 2 oy davomida amalga oshiriladi. Qayta aloqa mexanizmi bu yili kasaba uyushmalari federatsiyasining qoshida o'z faoliyatini boshladi va yuridik klinika negizida tashkil qilingan ishonch telefoni qisqa raqam 1092 o'z faoliyatini 24 soat 7 kun davomida tunu kun ishlash rejimida o'z faoliyatini boshladi.
Seminar trening yakunida milliy monitoringda ishtirok etuvchi barcha mutaxassislar va mas'ul xodimlarga terimchilar uchun munosib mehnat sharoitlari yaratilishi bo'yicha jamoatchilik nazoratini olib borish yuzasidan tarqatma materiallar va tegishli tavsiyalar berildi.